Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Bugun 8-avgust sanasida 2024-yil biz Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi ot bozoridan sizlarga otlarimizni holatlarini, narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Xato kamchiliklar uchun to'g'ri tushunasizlar va sizlardan esa like, kommentariy, poddeshka kutib qolamiz. Demak, xo'p, ot egasi kim aka, sizmi? Ot qayerdik aka? Ot Sho'rchinik. Sho'rchin ot. Yoshi nechida? Yoshi 11da. 11da. Ular chopadimi? Chopadigan ot. Sezoni boshlanadi deb qollar, yaqin qollar. Xo'p, savdo qancha bo'lyapti? Qancha narx qo'ydingiz? 30 million qo'ydim, 20 million zarar. 20 million narx savdo qilyapti, ha? Yaxshi, uydan ham sotasizmi? Nomer qoldirsam. Sotamiz. Ayting. 88lik. 808 108. Bo'ldi, katta rahmat. Ot yuvoshmi, tishlash, boshqa odati yo'qmi? 200 ta jon. Yaxshi. Laqabi nima buni? Laqab qo'ymaganmisiz? Laqab qo'ymaganmiz. Yaxshi, tushunarli. Mana do'stlar, otimizni yaqinroqdan tush, ko'krak, oyoq qismlarini ko'rsatishimizni so'rashadi. Mana siz so'ragan qismlar. Uka, bitta otni aylantirasizmi? Mana. Orqadan holatlari. Bitta haydan yurishlarini ko'raylik. Mana. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun yoritib beraveramiz. Sizlardan esa faqat kommentariya, poddeshka, like bosishni unutmaysizlar do'stlar. Demak, xo'p, bir boshidan boshlaymiz. Mana shu yerdan boshlaymiz. Otlarimiz bor. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Xo'p, demak, buni yoshi nima ekan, jiyan? Sizdanmi ot? Aka, ot sizdanmi? Ha, ot bizdan. Yoshi nima buni, aka? Yoshi 3 yoshlar. 3 yoshda. Tushunarli. Gapirayotganmiz, 3 yoshda ekan otimiz. Aka, savdosi qancha bo'lyapti? 12.5 mi? 12.5 ga chiqdimi? Necha baho qo'ydingiz? Ozaldi, bajarasiz. 15 million baho qo'ydingiz, ha? Mana ot egalari shoshaqiga. Uydan ham sotasizmi? Bozorda o'zida ketadi, tushunarli. Yo'tmasa uydan sotadi. Yaxshi, bozorda o'zida sotamiz deyshyapti. Savdolari. Xo'p, qani keyingi erkak, ha, bu ham erkak ekan. Mana yana bir erkak toyimiz. Bu buni yoshi nima ekan? 1 yosh ana aka. 1 yoshda ekan toyimiz, tushunarli. Savdosi qanchagacha chiqdi? 13 million so'ra. Yaxshi, 13 million baho qo'ygan ekan amakilarimiz. Demak, 10 million bozor so'rab turgan ekan. 10 millionga bitmaydimi? Ha? 10 millionga bitmaydimi? Yo'q, aka, ozroq bo'ldi. Nimaga? 7-8 millionga berayotuvdik-ku bir oy oldin. Go'sht ko'tarildi. Ot ko'shiyammi? Ha, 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 ha. Bilmasam, mayli. 13 million aka, buni. Holatni ko'rsatib ketyapti. Ha, yaxshi. Tushunarli. Bizning vazifamiz holatni ko'rsatib berish, do'stlar. To'g'ri tushunasizlar. Xo'p, qani? Aka, yoshi nima ekan? 2 yoshdami? Urg'och erkak. Urg'och erkak aka. Erkak, tushunarli. Savdosi chiqdimi? Savdo bo'lgan yo'q. Qancha baho qo'ydingiz? 11 million savdo qo'ydingiz. Ko'ngil qancha? 8 daga bitadimi? Bitib qoladi. Yaxshi. Barakasini bersin. Tushunarli. Yomon narx qo'yishmadi. Durus. Qani? Alqo. Uydan sotasiz, nomerni qoldiraymi? Ha? O'zim o'taman. Yaxshi. Xo'p, qani mana botimizni olaylik qani. Botimiz nimagadir xafa bo'lib turibdi. Aka, ot yoshi nima ekan? Ot yoshi? 3 yoshdami? Ha, eshitaman. Jo'jon, mana bu Amerikadan kelgan bola. Ko'ring, ha, bir ham ko'rsin. Oldik, oldik, oldik. Nechta bo'lyapsan? 12. Ana. Voy, 11 dedingiz-ku. Ha, 11 menik. Yaxshi, yo'q, nomer qoldirsanlar, qoldiramiz. Ha, nomering qoldiradi. Boradi ko'rdimiz. Ay, nomering. 95lik. 95lik, ha? 933. 933. 81 81. 81 81. Qayerda oti bu? Charg'in. Charg'in o'zidanmi? Yaxshi. Tushunarli mana. Charg'inni o'zini otdi. Amerikaga meni ketadi. Amerikaga meni ketadi. Yaxshi. Barakasini bersin. Yaxshi. Xo'p, demak. Aka, savdosi qancha chiqdi? 12 ga bordimi? 12 million do'stak, bozor so'rab turgan ekan. Lekin 3 deyapsiz, kattaga o'xshayapti-ku yoshi? 3 yoshlar. 3 yoshlar toy deysizmi?
خب من بر بر من یک کتگ و شبته اوزی نیچی با قویدیست؟ 15 15 میلیون با قویدگنه ایکن خب من اولادلرنی کورسیتیمیز زودنم یخر آدنم کورسیتیمیز سنم آلین دریکتر همه جاب چایدم خب بر بر اوچی آشر ایماز الداش یخته السلام علیکم آقا سادو ولی هست؟ نیچه؟ 10 میلیون. 10 میلیون 300. 10 میلیون 300. ایتالیشی نیچه؟ با هست؟ 11 میلیون بوده آلمان. 11 میلیون بوده آلمان. من بیاکن نقلار یعنی لش پیله. من این بذم سال ارتباط ویدیو رو باش لیام مس. من باربر بگو شکیت آد کورن ترپت. 11 میلیون بوده آل دیدی گنی که 10 میلیون 300 من سادو بود ترپت. خیلی نبیام به 11 دان. شده بیاگم بیاگ اون 300 دان براز چکسه. خداحافظ است سادو لرنه. بیاگ اگه سادولار که برکت سر پلاهم است. یخش. اگه بو یک کس هتلی افتیم؟ اگه بو یک کس هتلی افتیم؟ چندچه سری لی افتی؟ 3 میلیون بازار سری افتی. نیچ چایلیک بو؟ برایلیک با مه؟ آه برایلیک. یک چایلیک دان آشنا راه که. کشکی نه نه. اوه چک سات شده ایرکه ات کامی دیگه. لبای. حاکم دی با گاه پرند حاکم دی. آها آها. یخش. ایش وقت تانش ماست میگه اسیا مه؟ سپرایلیک تانش می‌آس می‌سنه دم می‌آس می؟ نیش پرگالینگ نیست مادیز می؟ یخ مایل برای ولی سرویت بیتیک برای سایده بذار ایش دم سانجار سی خانی سامش نه سراسری وقت مزار دم آش نه غیرت میشل و رو بان ترتیب سلام اتولین خوب خانه آت کیم نه کن آت کیم نه کن دم آماده سلام علیکم یاشم می‌سس آتی بته ایلانترینگ ده یانه بله یانه نبته کورساتی یوشی نمیکه بله 7 یوشته خیر داده بود تختیانه یخش از من ذات میزنه که کوپر لگی گر آدم بله ناسب یخن کلا یخش ات که ایل از من کورسات کنم این نمایده این نباشد نداد چون نرده حالا یوشی که آتی مس حالا اونا که خزق بکات تلا عرصی کرد میگه نه این نباشد نه هنچه با خود زگه یکی من سال دوست خنده سر آب بازار 15 سر آد نمر کال درایی هایتی 98 لیگ 28 92 70 97 70 دوستان اگر اش به مات آت مس کیم گذره معقول بوده دیگه میبسه اش به کال در دیگه نمر لرگه علاوه که چه خبر است آت مس لیکن کور نشدن اوت چای رات گوش یابد چای رات گوش یابد چاقان رات گوش ایپلگن یه، دیگه آت آدم تلای دیشه ده، پیشان از یار خرگن بسه، میانگه خصلت بار، فایز داد که بخشب کر نیابده، بلاسه در حیوان نو بزنه فایز خیره برکت بولاده. استیگه میگه نگین، بلدرد ده؟ برزد سه بوله، آی یشه. ایپلگ چغار بیره. آه، اوزی بخشی یابده، پروشلاره، لیکن ستایکلاره، اینو چه کوب کار کور یورگن بس، بر بر نگه آت ده حالت لاره، یامون مس، برکت سنه بیرسن. یخشه. دیمک دوستلار دوام اتامیز من اشتا آت منزم من آزر سال سورت دروش بده آزر منیم که سوره ایل قانه من آتمیز من بویم ارکه آتمیز ایکن اگه بازار نیچ سوره یپده براق سوره پیده اون اکی سوره یپده مه یاشه نمه اکی یاشته اکی یاشته همه ها اکی یاشته اون اکی بازار سوره یپده دروش دروش اوز نیچ با قایدیز 15 یخشه نمر کال درام از ما که نمادی است. نمر شیر دست هم از. بول ایتی ایتی ایتی. 97 لیگ. 550 لیگ. 90. 90. 73. 73. 90. یخش. ما که از دیگه آت باره کن. از دیگه آت کرده بسه. ایتی اوریزه دیدلر من. سرگ اشتر ماده. اینکه میه اشتر. خوب کن. آرتین دیگه یکی آت باره کن. دیمک آتش بازدار را یک باز پوشته اونوت مایمز کانال گه آبونه بول پوشتیم اونوت مایز در. بذیس است سرخان در اداره یکانه آت بازار ده چکاره دیگر بلاگر برادرلرین مس برادرلریز مس دوستدار. دیمک اش با آت لرمس هست سرایمس. اگه کلاسی میرکایم؟ بو اورگاچی مه؟ بو نس بایتال نارکسیر کیه که؟ سادولار خانچه دم بله که؟ نیچه؟ 10 15 می 11 ها 11 من بایتال قنچه سوراشتی یوشینیمی 9 ده
Qancha so'radi? 10 million so'rashdimi? Aka necha baho qo'ydi shu baytlarga? 14. A narxigacha? 14. Unisiga ham 14 million. Xullas, aniq bir savdolar hali real savdolari xullas hali chiqmagan ekan. Mana. Hop. Ey jajji. Qani ketdik. Shu otimizni ham so'rab turishibdi adashmasam. Hozir bu yoqdan o'tib sekin so'raymiz. Va mana ikkita otimiz yovoshgina mana bitta yosh bolagini ushlab turibdi. Indamay turibdi. Otlarimizdan bo'lmasa yosh ekan. Assalomu alaykum. 2 yosh, 3 yosh, 3 yosh. 2 yosh, 3 yosh, 3 yosh ekan. Durust. Aka savdolar qanchadan bo'lyapti? Bariga 10 million, ikkovi 12 va 13 million. Mana buni 10 million bozor so'rabdi. Mana bularni 12 va 13 dan so'rashdi. Uchalasi ham sizdanmi? Nomer qoldiraymi? Qoldiramiz. Ayting. 99. 99lik 378. 378. 03. Aha. 62. 62. Oldinsoy obit evaz. Oldinsoydan a? Ne, buna yonlarını bitta ko'rsataylik-da aka. Erkak urug'i chamasi erkakmi? Chamasi erkak otimiz ekan. Yaxshi, mana buni sizga ko'rsatamiz yonlardan o'tib. Mana. Mana otlarimiz ranglari tiniq, holatlari yomon emas lekin a. Yana ham otish qovozlari yaxshiroq biladi. Xo'p, mana. Mana bu baytalchamiz ekan. Bu baytalchamiz ekan. Mana. Xo'p, yana bir baytalimiz. Aka shuni necha so'raldi? So'radingizmi yo'qmi o'zingiz? 8 million 500 ming so'radi. Ha, bermayapti. Yo'q, bermayapti. Tushunmadim. 10 million deyapti. 10 million deyaptimi? Yoshi 3 ga bo'lsa kerak, yo 2 gami? 3 yoshar. 3 yosharmi? Shunga o'xshadi. Baytal. Baytal, baytal. G'ulonjim baytal. Tug'magan. Tushunarli, g'ulonjim baytalimiz. Barakasini bersin. Xo'p, qani bitta ona bo'lamizda. Turaylik qani? Ona bola qancha ekan? Hozir egasi kim ekan? Aka, egasi kim bularni? Telefonda gaplashyaptimi? Egasi telefonda gaplashyapti. Xo'p, qani qaysini olamiz? Ey, aka sotilgan otlarimizni va mana tepadagi otlarimizni hozir qaytib kelib olamiz do'stlar. Bizdan uzoqlashmaysiz do'stlar. Biz qo'ldan kelgancha holatlarni yoritib beryapmiz. Xo'p, otimiz ancha ozib qopti. O'ziga o'zi oyoqqa dandiryapti. Aka, necha baraka bo'ldi shu? Bilmaysizlarmi? Bilmaysizmi bu? Har tomondagi sotilgan. Qanchaga? Qancha sotildi? 13 750. Erkak otimiz 13 750 mana shu baraka bo'lgan deyishyapti yigitlarimiz. Xo'p, ranglarini uni xol-xol. Qani? Ketdik. Mana. Demak, aka toyda oldingizmi? Sotib oldingizmi? Sotib oldim. Qanchaga? 51ga. 51ga. Erkak urg'ochi. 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 Buni qo'ysang qani? Ko'raylik qani. Urg'ochi. Yaxshi, necha oylik ekan bu? Oyligini so'ramadingizmi? Oyligini so'rashmabdi. Shunda ketdik. Qani ona bolani egasi telefondan bo'shadimi? Bu ham ona bolami? Buni ona bolani oldim. Oldingizmi? Oldim. Qanchaga? 15 million 200 ming. Ikkalasini? 15 million 200. Erkak toyini bo'lib oldim. Bolasi qizor ekan-a? Ha. Bolasi ish qilib ketdi, zo'r ekan, ko'z tegmasin. Qarang. Biz yaxshi ekan. Shu bolasiga qarab oldingiz-a? Tushunarli. Barakasini bersin. 8 yoshi nima ekan? Aka so'rayapsizmi? Men tomosha qilaman. Yashang. 8 yoshi nima ekan? 9 yashar ekan yenasi. Ha, 9 yoshda. Hali yosha. Mana qancha sotildi bilmaysizmi mana bu? Bu hali sotilgan yo'q. Ha, necha savdosi bo'ldi, eshitdingizmi? Tushunarli. Bo'ldi. Mana do'stlar, sotilgan, olingan, hammasini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Aka, shuni savdosi qancha bo'ldi? 16 chiqdimi? 16 ni ko'ribdi otimiz. Yaxshi, yuvosh baytarga o'xshayapti. Ha, yuvosh ekan. Yomon emas, yuvosh ekan. Savdolari. Qani, ketdik. 1.5 million pul berasiz bozordan. Mana 16.5 ham so'rayapti. Aka, o'zingiz necha baho qo'ydingiz? Biroq so'rab ketay. To'g'riga to'g'ri kelganda bir beraman. Yo, to'g'ri kelsa. Aka, necha baho qo'ydingiz? O'zingiz? 20 million. 20. Qayerda oti bu? Oltinsoy. Tushunarli. 16.5 ham chiqdi. 20, demak, so'ragan ekan. Aka, egasini bilmaysizmi? Yo'q, bog'lab qo'yishdi. Sizdanmi aka bu? Necha bo'ldi savdosi shuni? 12 ga chiqdimi? Ha, tushunarli. Qani ketdik.
Xo'p, bu otimizni egasi oldida odam yo'q. Mana bu otimizni oldida odam bor. Mana uni so'raymiz, bu otimizni. Aka, ot sizdan emasmi? Aka. Hozir so'raymiz. Sizlardan emasmi akalar? Savdosini eshitmadilaringizmi? 15 million. 15 million savdosi bo'lyapti. Yaxshi. Baquvvat ot ekan. Baquvvat degan kattaligi ham katta. Biroq olmishdan tepa. Aka, otni savdosi qancha? Aytilishi. 30. 30 deyapti. 15 savdosi bo'ldimi shunaqami? Shunaqa deb eshitdim. Ot qayerdiki? A? Bandixon. Nomer qoldiraymi? Uydan sotasizmi? Uyda? Ha. Ayting nomeringizni. Nomeringda pa. Keling, bu yerdan keling. Otni yoshini aytingda menga. 7 yosh. 7 yoshda? Bular ko'pkarlarga chop yurganmi? Chopadi. Ayting endi nomeringizni. 93 lik. 448. 72 68 ha? Tushunadi. Agar sotilmasa, uydan sotiladi, durust. Barakasini bersin do'stlar, biz qo'ldan kelgancha bozor holatini yoritdik, hamma otni ko'rsatdik. Birorta otimiz qolmadi. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilayman. Allohdan omadida omonatida bo'lingizlar do'stlar. Xato kamchiliklar uchun uzr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.